dobbatul ars haqida birinchi savol naml surasining 82 oyatida aytilgan yerdan chiqadigan hayvon haqida biroz ma'lumot bersangiz javob bismillahir rohmanir rohim savolda zikr qilingan hayvon dobbatul ars deb ataladi qiyomatning eng katta alomatlaridan biri bo'lgan dobba jonivor haqida namil surasida bir oyat bor alloh taolo qachonki ularning boshiga so'zlangan azob tushganda biz ular uchun yerdan bir dobba jonivor chiqaramiz u ularga albatta odamlar bizning oyatlarimizga ishonmaydigan bo'lganlarini aytib beradi deb marhamat qilgan bu hodisa qiyomatning alomatlaridan biridir alloh taolo ushbu oyat karimada kofirlar boshiga va'da qilingan so'z qiyomat azobi tushishi chog'ida yerdan bir hayvon chiqarishi haqida xabar bermoqda demak bu ishning bo'lishi muqarrarligiga hech qanday shubha yo'q sahih hadisi shariflarda bu hayvon ham qiyomatning alomatlaridan biri ekanligi tavba qilsa foyda bermaydigan vaqtda chiqishi haqida xabarlar kelgan hofiz ibn kasir bu jonivor oxirgi zamonda odamlar fasodga berilganda allohning amrini tark qilganlarida va haq dinni o'zgartirganlarida chiqadi deganlar huzayfa ibn usayd al g'iforiy roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam xonadan biz tomonga qarab chiqib keldilar biz qiyomat haqida gaplashayotgan edik shunda u zot o'nta belgini ko'rmaguningizcha qiyomat qoyim bo'lmaydi quyosh mag'ribdan chiqishi tutun dobba va yana bir qancha belgilarni aytdilar imom ahmad rivoyat qilgan abdulloh ibn amar roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bir hadis yod olib hech yodimdan chiqarmadim rasululloh sallallohu alayhi va sallamning shunday deyotganlarini eshitganman qiyomatning birinchi alomatlaridan quyoshning mag'ribdan chiqishi va choshgohda odamlarga dobba jonivorning chiqishidir qaysi biri oldin chiqsa keyingisi darrov sherigining ortidan chiqadi muslim rivoyat qilgan shu bilan birga muhaqqiq tafsirchi ulamolarimiz ushbu jonivor haqida keraksiz va asossiz gaplar ko'payib ketganini ular tafsir kitoblarimizga ham kirib qolganini ishonchli manbalarga suyanmagan gaplar bo'lgani uchun ularga e'tibor bermaslik lozimligini ta'kidlaydilar qur'oni karimda va sahih hadislarda kelgan xabarlar bilan kifoyalanish eng yaxshi ish qolgani esa faqat alloh taolo biladigan g'ayb ilmidir qachonki ularning boshiga so'zlangan azob tushganida biz ular uchun yerdan bir dobba jonivor chiqaramiz bu jonivor oyatda dobba deb aytilgan dobba yer yuzida asta yuruvchi deganidir qorni bilan sudralib yuradimi 2, 4 yoki sonsiz sanoqsiz oyoqlari bilan yuradimi farqi yo'q diniy adabiyotimizda ham bu jonivor dobbatul arz nomi bilan mashhur bo'lgan demak qiyomat yaqinlashganda de o'sha jonivor chiqadi va u ularga albatta odamlar bizning oyatlarimizga ishonmaydigan bo'lganlarini aytib beradi dobbatul arzni odamlarga gapirtirishdan maqsad ularning ilohiy oyatlarga iymon keltirmaydigan bo'lganliklarini bildirish ekan qanday qilib aytishini alloh taoloning o'zi biladi dobba imo ishora bilan tushuntiradimi hamma insonlar tushunadigan tilda gapiradimi yoki insonlar uning tilini tushunadigan bo'lib qoladilarmi hech kim bu haqda hech narsa bilmaydi vallohu alam